Assalomu alaykum. Vaalaykum Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Sovuqda qolib ketdim, mashinam yo'q joyda turibman. Sistemda bir so'm pul yo'q. Sentrgacha tashlab qo'ya olmaysizmi? Bo'ldi, gap yo'q. Faqat 3 ta savol beraman, to'g'ri javob bersangiz olib ketaman. Birinchi savol. Eng birinchi soatni o'ylab topgan odam soat nechi bo'lganini qayerdan bilgan? Qayerdan bilaman men? Ikkinchi savol. Qo'limizni yuvganimizda qo'llarimiz toza bo'ladi-ya. Lekin nima uchun sochiq artganimizda sochiqlarimiz kir bo'lib qoladi? Antiqa savollar berasiz. Uchinchi savol. Plastik kartamni kodini faqat o'zim bilaman, a? Nima uchun bankomatga solganimda bankomat to'g'ri tersam to'g'ri terdingiz, noto'g'ri tersam noto'g'ri terdingiz deydi. U qayerdan biladi? Ha, undan ko'ra olib ketmayman deb qo'ya qoling. Maqsad olib ketmaslikmi? Yo, endi kelishdik aka. Savollarimga javob bersangiz olib ketaman dedim. Oddiy savollar ku, nimasi qiyin aka? Bo'ldi. Pulini beraman. Ketdik.